elektrolitik dissotsialanish oltmish yettinchi test o'zbekcha to'plamda oltmish uchinchi test ruscha to'plamda to'rt yuz millilitr nol ikki malyarli sulfat kislota eritmasiga olti yuz milllitr kaliy ash eritmasi qo'shilganda eritmaning ph qiymati ikkiga teng bo'lgan kaliyash konsentratsiyasini hisoblang birinchi bo'lib to'rt yuz millilitr sulfat kislota eritmasini olamiz nol to'rt litr bo'ladi konsentratsiyasi nol ikki mol taqsim litr bundan sulfat kislota moli kelib chiqadi nol butun nol endi sulfat kislota dissotsiyalanganda ikkita vodorod va sulfat qoldiqlariga dissotsiyalanadi dissotsialanish darajasi berilmagan sulfat kislotaniki o'sha uchun ikki bosqichda birdaniga dissotsiyalab qo'ydim to'liq dissotsiyalanadi deb hisoblaymiz hozir 0,08 x 1 dan 2 ikki butun vodorod hosil bo'ladi kaliy osh noma'lum konsentratsiya noma'lum konsentratsiyali nol olti litr demak konsentratsiyasi x mol taqsim litr hajmi 0.6. bu yerdan chiqadiki 06 x konsentratsiyasi 06 x demak 0.6x hosil bo'ladi diskaliy plyus OH minus nol x kali 0,6 x OH hosil bo'ladi endi vodorodni konsentratsiyasi mana bu yerda 0,16 0,16 olti minus nol x barobar bu yerda qolish kerak umumiy vodorodni konsentratsiyasi ortib qolgan vodorod konsentratsiya moli konsentratsiya emas hali mol konsentratsiya qachon bo'ladi 0,6 litrga 0,4 litrni qo'shsam 1 litr bo'ladi 1 litrga bo'lsam konsentratsiya ya'ni xuddi o'sha sonni o'zi moyli konsentratsiyasiga teng chunki hajm 1 litr bo'ldi endi ikkalasi qo'shilgandan keyin pH 2 ga teng bo'lib qoldi pH 2 ga teng bo'ldi degani konsentratsiya 0,01 bo'ldi degan. pH 2 bo'lganda psh teng ikki degani konsentratsiya 10 usti minus ikki degani psh besh bo'lsa konsentratsiya 10 usti minus vodorodniki ph bir bo'lsa konsentratsiya uni usti minus bir psh uch bo'lsa uni usti minus uch psh degani bu o'n darajasi minus vodorod konsentratsiyasi degan hop endi ikkalasini ko'paytirsak nol butun nol bir birni ko'paytirsam nol butun nol bir barobar nol butun o'n olti endi nol butun o'n oltidan ayiradigan bo'lsam nol butun nol birni nol butun o'n besh bo'lib o'tadi shuni birdaniga 0.15 qilib yozaman barobar 0.6x ga. x barobar 0.25 mol taqsim litr b variant